Assalomu alaykum yana bir bor hammalaringizga. Mana men sizlarga aytib o'tgan qiz sarpom polni tayyor bo'ldi. Ikkita katta ko'rpamiz ko'rsatib o'tdim. Ikkita keng ko'rpamiz, bitta katta ko'rpamiz zarbaxmaldan. 8 ta 2,5 metrlik ko'rpachamiz, 4 ta yastig'imiz, vishivka so'zandimiz, ikkita 4 metrlik dasturxonimiz, bittasiga zelari yetmadi, ketirsalar nasib etsa tikib tayyor qilib beraman. Bitta katta so'zandimiz, 2,5 ga 2,5lik. Chimildiqdagi 4 ta ko'rpachamiz, 4 ta yastig'imiz, ikkita ko'rpachamiz. Ko'rib o'zlaringiz baho beringlar.